Zerikib qolmadinglarmi? Bo'ldi, jahlim chiqdi. 400 mingga olib ketinglar уголок. 400 mingga sandiqli bo'ladi. Mana bunaqalar bor 50 mingdan. Mana buni davomi bor, Toshkentdan keladi. Buni ham narxi keyin chiqadi, xudo xolasa. Matrasimiz bor. Mana bu tepasidagi yangi, yaxshi, zo'r holatda ozgina ishlatilgan 600 ming. Pastdagi 300 ming. Качеля larimiz bor ikkita. 2 million, 1 million 800, 2 million 200. 2 million 200 lisi mana bu beli pastga tushadi. Karovat qilib ishlasa bo'ladi. Aksessuarlar uchun mana bunaqa bor. Mana boshqa videolarimizda, rasmlarimizda ko'rsatilgan. Instagram, Telegramga ham Nurafshon bozor Telegram kanaliga obuna bo'linglar. U yerda ham rasmlari bor. Прихожка miz 300 ming beraveramiz. Mana bu shkaf 150 ming. Кухонный miz 1 million 100 taqalgan obunachilarga. Olib ketinglar. Obunachilarga mana shu oynani ozgina joyi sinib qolibdi. Ozgina kesib tashlasa, hammomga o'tga ishlatsa bo'ladi. Mana shu shkafimizni olgan odamga xudo xolasa buni beraveramiz bonusiga. Narsalarimiz juda ko'p, 50 mingdan, 100 mingdan narsalarimiz bor. Karavotlar, mana xontaxta turibdi, 150 mingga beraveramiz xudo xolasa. Obunachilar, mana 70 ming yozilgan, 50 mingga beraveramiz. 200 ming yozilgan, 150 mingga beraveramiz. Juda narsalarimiz, mahsulotlarimiz ko'p. Kelaverasizlar. Yomg'ir yoqqaniga olib tashlagandik. Boshqatdan ochyapmiz mana. Навес larimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Mana bu качеля mana 2 million 200. Mana bu devori tushadi, suyanchig'i tushadi. Karovat bo'ladi bu. Mustahkam qilib yasalgan zanjirlardan. Karovat qilib ham ishlataverasiz. Juda narsalar ko'p, sekin kelasizlar. Darvozalar bor. Akfa eshik romlar, любой размер telefon qilinglar, topib beramiz xudo xolasa. Tapchanlarimiz bor, 3 metrga 3,5 metr tapchanlarimiz bor. U yerda turganimiz 3 ga 3,5 metrga 3,5 3 metr. 3,5 ga 3, 3,5 ga 3. Mana bu darvoza anaqamiz, anaqamiz kichkinaroq tapchanimiz. Mana bu yana bitta 3,5 ga 3. Darvozalarimiz bor. 2 xil, 3 xil. Darvozalardan kelaverasizlar. 2 metr, 3 metr, 4 metr. Har xil darvozalarimiz bor. Temir eshigimiz bor mana. Чётко mustahkam. Juda baquvvat. Orqalarini ham ko'rsatay, mana yog'ochdan qilingan. 1 million yozib qo'yibdi, bundan o'tib beramiz sizlarga xudo xolasa. Juda mahsulotlar ko'p, aloqaga chiqinglar. 6 metrlik fermalarimiz bor. U ham sotuvda xudo xolasa. Kiloga 7 mingdan beraveramiz. 644 mingdanmi chiqadi adashmasam. 6 mingdanmi 7 mingdan kiloga 644 mingdan chiqadi. Faqat obunachilar uchun. Lombozga taxtalarimiz bor 30 mingdan kvadrati. 200 mingga karavotlarimiz bor 200 mingdan. Narsalarimiz ko'p, aloqaga chiqaverasizlar.